Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlarga maska bilan birga bajariladigan bir ajoyib fokusni sizlarga ko'rsataman va doimgidek ushbu fokusni sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Marhamat, bu fokusni tomosha qilamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqishingiz albatta kommentariyalarga yozib qoldiring. Kelasi safargi video rolikda siz xohlagan fokuslar bo'lishi mumkin. Maska bilan g'aroyib fokus, bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, video rolikni diqqat bilan kuzatishda davom eting. Fokus siri juda ham oddiy. Bu yerda fokusni ko'rsatishdan oldin mana bu maskani ipidan ozgina qirqib, bu qo'limizga kley yordamida, mana bu kanselariya kleyi yordamida bir ipni bir qismini yopishtirib olamiz. Ana endi fokusni ko'rsatishga tayyormiz. Maskani men ko'rsatyapman. Bu barmog'im orqasidagi ip oldidan ko'rinmaydi. Maskani tortib ko'rsatyapman va chaqqonlik bilan mana bu harakatni bajaryapman. Ipni bu qismini tepaga tortib olyapman. Maskani bu qismi esa bu yoqda turibdi. Bu uchi bu tomonda turibdi. Men ikkinchi ipni yuqoriga tortib ko'rsatyapman. Ana endi qaychi bilan bu ipni uchini qirqib olyapman. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, zapas ip qirqilyapti va oddiy harakat bu ipni yana joyiga yopishtirib qo'yyapman. Mana bu maskani qirqilmagan uchini tortib ko'rsatyapman. Ko'rishingiz mumkin. Yana mana bu barmog'im bilan maskani ko'rsatyapman. Bunday yoki mana bunday tursa ko'rinib qoladi ip. Bu fokusni mana shunday qilib yakunlaymiz. Fokus siri mana shu edi. Siz ham sinab ko'ring, albatta sizda ham bu fokus o'xshaydi.